Yaponiyaning Tokio shahrida g'alati bir mavjudot hujum qildi. Yaxshiyamki, yangi qahramonlar uni zarar yetkazmasidan oldin to'xtatishdi. Nazorat qilinayotgan bo'lsa, hofiza kerak emas. Marinet, Tokioga yordam kerak. Aniqrog'i, xon qiziga. Tokio? Xon qizi? Qara, bu bema'nilik. To'g'ri, ularda jamoaviylik yo'q, lekin nima qila olaman? Do'stlaringga yordam berish uchun chaqirding. Nima bo'layotganini bilmasdan yordam bera olmayman. Boshladik. Mana, xo'jayin. Ajoyib. Aynan shuni topishimiz kerak, bo'lmasa mag'lub bo'lamiz. Shunday qilib, biz bu yerga behuda kelgan bo'lamizmi? Long, men o'zgartir. Antidekoniyat! Yaponiyaning Tokio shahrida g'alati bir mavjudot hujum qildi. Yaxshiyamki, yangi qahramonlar uni zarar yetkazmasidan oldin to'xtatishdi. Nazorat qilinayotgan bo'lsa, hofiza kerak emas. Marinet, Tokioga yordam kerak. Aniqrog'i, xon qiziga. Tokio? Xon qizi? Qara, bu bema'nilik. To'g'ri, ularda jamoaviylik yo'q, lekin nima qila olaman? Do'stlaringga yordam berish uchun chaqirding. Nima bo'layotganini bilmasdan yordam bera olmayman. Boshladik. Mana, xo'jayin. Ajoyib. Aynan shuni topishimiz kerak, bo'lmasa mag'lub bo'lamiz. Shunday qilib, biz bu yerga behuda kelgan bo'lamizmi? Long, men o'zgartir. Antidekoniyat!